olib o'tiradi, televideniye olamida hatto ijtimoiy tarmoqda olib borilayotgan reportaj bo'lsa ham uzilishlar ro'y berib turadi. Hozir mana admin, mana shu sahifani yurituvchi admin xabar beryapti. Dastlabki qurilmamizda, ya'ni gadjetimizda quvvati tugab qopti, batareykasi mana bunaqasi bo'lib turadi. Keyingi safar yaxshilab tayyorgarlik ko'ramiz. Savollar ketma-ket yo'llangan edi. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Savol yo'llaganlardan biri aytibdiki, bilasizmi, sharhlar davomida o'sha men o'zim sharhlar davomida o'sha muxlislarga ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qiling. Bizga yetib keladi bu murojaatlar deb aytgan edi. Mana hozir jonli efirda javob beraman. Ha, bizga bu murojaatlar yetib keladi. Facebookdan jo'natasiz, misol uchun, yoki mana shu Instagram orqali jo'natishingiz mumkin, bizga yetib keladi. Qanaqa holatda yetib keladi? Qachonki adekvat fikr bildirilgan bo'lsa, ya'ni haqoratlar, qandaydir bir noo'rin fikrlar, aloqasi mavzuga aloqasi bo'lmagan fikrlardan xoli bo'lgan yaxshi fikrlar, savol-javoblar, hattoki tanqid ham o'rinli va joyida kerakli paytda ishlatilgan tanqidni ham bizga ko'rsatishadi barcha sharhlovchilarga va barchamiz uni o'qib xulosa qilamiz. Kerak paytda aynan adminlar orqali javobimizni yetkazamiz. Adminlar bizni nomimizdan bo'lmasa ham telekanal nomidan sizning savollaringizga javob qaytaradi. Bu mavzuga to'xtaldik. Endi sal avval o'qiganimda savol berilgan ediki, Realning zaxira futbolchilari, Furqat ismli jurnalist ukamiz bir savol yo'llagan ekan, Realning zaxira futbolchilari o'tgan mavsum kuchliroq edi. Xames, Marata, Danilo, bular Realga ikkita bir xil kuchli tarkibni ta'minlab turgan edi deb savol yo'llagan edi. Bu mavsumda esa ular yo'q va ikkita bir xil kuchli tarkib ham yo'q deb yo'llabdi. Qisman qo'shilaman, lekin qo'shilmaydigan joyim ham bor. Nima bo'yicha qo'shilaman? Tarkib oldingi mavsum, ya'ni zaxira tarkibi oldingi mavsumdan kuchli emas. Bu aniq. Lekin vaqt berish kerak bu tarkibga. Nega? Chunki o'tgan mavsumda juda ham yosh hisoblangan, deyarli jalb qilinmagan bir qator futbolchilar endi pishib yetilyapti. Bular o'sha Xames, Marata, Danilo'larning darajasiga yetish uchun hech bo'lmasa 2-3 oy vaqt kerak. 2-3 oy vaqt ichida Zidan ularni ko'ryapsiz, rotatsiya qilib maydonga tushiryapti. Bu o'zgarishlar davri Real, ya'ni Realdagi o'zgarish davri ikkinchi davrada bo'ladi. Ikkinchi davrada o'sha ikkinchi tarkibdagi futbolchilar birinchi tarkibga bir xil darajada raqobat tug'dira oladi va uni o'shandan keyin Realning haqiqiy kuchi ko'rinadi. Yana savollar orasida o'sha Barselonaning bugungi kundagi holati, kelajagi haqida ham ko'p so'ralyapti. Boya birinchi qismida aytib o'tdim, videoyimizning Barselona Ispaniya chempionatiga qolishini xohlayman va umid bildiraman, chunki Barsasiz Ispaniya chempionatini tasavvur qilib bo'lmaydi. Boshqa tomondan aytib o'tishim mumkinki, endi Valverde o'yinni yo'lga qo'ydi. Endi Valverdening g'oyalarini futbolchilar tushuna boshladi. Va endi Barselona ma'lum muddat tanqidlarga uchrab, o'z muxlislarini biroz xafa qildi ham mag'lubiyatlari bilan, endi mana xursand qilishni boshlayapti. Ya'ni biz siz bilan birgalikda bu mavsum yana kuchli Barselonani ko'ryapmiz. 7-chi turdan keyin 2 hafta tanaffus bo'ladi. FIFA kunlari terma jamoalar o'ynashadi. Superklublarda bir ibora bor. Superklublar aytadiki, bu FIFA kunlari emas, bu FIFA virusi deb ataydi. Nega? Chunki bu virus superklublarga jarohat keltiradi. Superklublardagi futbolchilar o'z terma jamoasida yetakchi hisoblanadi. Ular 90 daqiqa o'ynashadi. 2ta o'yin bo'lsa 2ta o'yin, 3ta o'yin bo'lsa 3ta o'yin. 90 daqiqa maksimal kuchi bilan o'ynashadi va ko'pincha terma jamoadan klubga qaytganda qandaydir bir charchoq yoki jarohatlar bilan qaytishadi. Mana shu FIFA kunlaridan keyin qaysi superklub bir tekisda chiqib ketsa shu muammodan, ana o'sha klub o'sha ma'lum bir davrda yetakchilik qiladi. Odatda shunday. Ispaniyada ham shunday bo'lishi mumkin. Ya'ni FIFA kunlaridan agar eson-omon Barselona chiqib olsa,
qishgacha mana shu yetakchilikni saqlab qolsa kerak. FIFA kullardan keyin qoqilishni boshlasa bu Realga imkon. Lekin Real qanday qaytadi? Realda hozir kamida 5 ta futbolchi jiddiy jarohat olgan va ular asosiy tarkib futbolchilari. Mana shu savollarning hammasiga biz La Liganing keyingi turlarida javob topamiz. UzReport TV, Futbol TV, La Liganing eng qiziqarli bahslari sizning e'tiboringizga jonli efirda namoyish etiladi. Agar mabodo jonli efirda ko'rish imkoniyati bo'lmasa, dushanba yoki seshanba kuni bu turning oxirgi o'yiniga bog'liq, ba'zida yakshanbada tur tugaydi, ba'zida esa dushanbada oxirgi o'yin o'tkaziladi. Shundan kelib chiqqan holda biz sizga barcha gollarni namoyish etamiz. Futbol TV orqali highlights dasturida. Demak, savol bor ekan. Eshitamiz. G'iyosjon Rahmatov, O'zbekiston terma jamoasiga kim trenerlik qilishini xohlaysiz? Endi bu mavzuga umuman aloqasi yo'q-u, mayli savol berilgan ekan, javob beraman. Kimnidir taxmin qila olmayman-u, lekin yaxshi Keyrushdan kam bo'lmagan darajadagi murabbiyni xohlayman, chunki biz Osiyoning yetakchi terma jamoalari bilan raqobat qilmoqchimiz. Osiyoning yetakchi terma jamoalarida esa top murabbiylar ishlashni boshladi va O'zbekiston ular orasida hozirgacha to'g'ri bir qancha mag'lubiyatlar bizning biroz mavqeyimizni tushirib yubordi, ammo hozirgacha biz o'sha mavqeyni bir necha pog'onaga ko'tarib olishimiz mumkin. Nimani evaziga? Yaxshi murabbiy va yaxshi infratuzilma evaziga. O'ylaymanki, hozir yangi federatsiya rahbariyati aynan shu masalada bosh qotirishyapti va ish olib borishyaptiki, oddiy qandaydir chet ellik bo'lsa bo'ldi degan ma'noda emas, o'sha chet ellik kelganda ham o'ziga yarasha obro'-e'tiborga ega bo'lgan murabbiy va jahonning eng kuchli chempionatlarida yoki terma jamoalarda ishlagan tajribasi bor murabbiy kelishi kerak. Genichni taklif qilinglar. Bundan bir qancha vaqt muqaddam o'sha NTV Plus orqali tanilgan, keyinchalik Match TV da ishlashni boshlagan rossiyalik sharhlovchilar hamkorlik doirasida kelib faoliyat olib borishdi va bizning rus tilida sharhlovchilarimizga master-klasslar o'tishdi. Undan keyin o'zbek tilida sharhlov yo'lga qo'yildi. O'zbek tilida, misol uchun, men UzReport TV telekanalida faoliyat boshlagandan keyin o'zimga yarasha bir tajribam bilan o'rtoqlashishga harakat qildim va hozirda o'zbek tilida ko'plab sharhlovchilar faoliyat olib borishyapti. Shundan kelib chiqqan holda bizda hozir yangi sharhlovchilarga ehtiyoj yo'q. Va agarda shunday ehtiyoj paydo bo'ladigan bo'lsa, biz albatta ularga murojaat qilamiz. Bu genich bo'ladimi yoki boshqa sharhlovchi bo'ladimi, buni oldindan ayta olmayman. Rejada yo'q emas, chunki ular bilan doimiy aloqamiz bor, doimiy muloqotimiz bor va mana shu muloqot doirasida har doim taklif qilganimizda ular labbay deb javob berib yetib kelishga tayyorlar. Buni aytib o'tishim mumkin va bu hamkorlik hali beri tugamasligini ham aytib o'tishim mumkin. Dalafruza, Marko Asensio haqida nima deb o'ylaysiz? Realda ancha yaxshi o'ynayapti. Marko Asensio bu jahon futbolining eng iste'dodli yosh futbolchilar 3-taligini aytsak, 3-tasiga kiradi. 2-talik deb aytsak, 2-tasiga kiradi. Bitta desak, bittaga ham kirishi mumkin. Mbappe ikkalasi hozir top darajada o'ynashyapti va ikkalasi mana shu har qaysi super klubda va har qaysi super yulduzlar orasida yo'qolib qolmaydigan futbolchi. Asensioning bitta unga to'sqinlik qilishi mumkin bo'lgan holat shundan iboratki, bu xotirjamlikka berilish. Mbappeda bu narsa yo'q. Bu narsa aniq ko'rindi. PSG'ga o'tdi-yu to'xtab qolmadi. Mana Asensio hozir asosiy tarkibda tushishni boshladi Realda. Mana hozir uning uchun hal qiluvchi palla. Agar oldingidek ishlashda davom etadigan bo'lsa, Asensio Ronaldo futboldan ketish paytida uning ketishini, yo'q bo'lishini va futboldan chiqib ketishini bildirmaydigan futbolchiga aylanishi kerak. Afolda Real Madrid klubida. Kuzatamiz, ko'ramiz. Asensio, aytib o'tganimdek, bugungi kundagi dunyodagi eng iste'dodli ikkita yosh futbolchidan bittasi. Bittasi Mbappe, bittasi Asensio.
Qadrli dostlar, bizga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetyapti. Shu sababli live dasturimizni tugatamiz. Endi mana futbol, ya'ni UzReport futbol sahifasi admini keyinchalik ham bu an'anani davom ettirishini aytib o'tayapti va balki sizga boshqa sharhlovchilar bilan ham suhbat o'tkazish qiziq bo'lar. Agar shunday bo'lsa, mana oldinda saralash turnirlari bor, oldinda Chempionlar Ligasi, Yevropa Ligasi bor va qolaversa Angliya va Ispaniya ham har hafta yakunlarini mana shunday siz bilan birgalikda muhokama qilishimiz mumkin. Endi esa siz bilan xayrlashish vaqti yetib keldi. Mana shu studiya orqali